6'dan az güneş biraz. 5 yarım tepesinden. 5 yarım altın arası. Bu oldu. 7 yarım in dolar. Kamı var. Kamını kıbiramız. 2011 yılda işler çıkarılıyor. 95 mi yürgen? Şu konması ne? Metan pırata. Oğul madanız mı kaytarım şu konu? Kaç akıl işte ki? 36 akıl işte. 6 yarım kılıyor. 6 yarım geçe kurdu. 66 kılıyor. 66 geçe kurdu. Bir gez o. Koşulsa satarız. Telefon. Alo. Ne çıplak eder? 8000 diyebiliriz. 8000 dolar. Narkı? Şu biramız 8000'e. Kime var? Kaç akıl işte ki bozor? 7400 kılıçtı bir geyiz yok. Az. Saf savdan ofis ekildik. Sokolge bir ay bugün bana şu halat. Hazır bana iki aylı doğru bilen masajını rollerini alıp yedi yaptılar. Hoş sokol çıkarıştı 5, 10, 15, 16 faiz illara. Simırtıradı gönlü. Protein, genelini, hamaturu. Ayol kızlarımız gel. Ozdıradı gön. Soçunu mustahkem kıladı gön. Uzun kıladı gön. Hemen arsa var. Simırışı kinal yap gönlü. 200'den ortak paraziti tuhumu bulan dozala beledir. Belini kuvveti, prostatit, şomallaşla, her kıl şu az olabilen mombolu bosa hamasiga doğru bo'ladigan. İçiş çekişi taşashga yordam beradigan. Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka. Butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlari bo'ladi. Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Koreys klubi ishqiboz borlar akalarimiz bo'lsa, mana Koreys klubidan juda ko'p syomka qildik. Albatta yo'qsa bir dona like bosib, kanalga obuna qo'yamiz. Damazlar bu O'zbekistonlar bu hammasidan bor. Videolarni ko'ramiz. Oldinda qisqa reklama, sog' bo'linglar. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi yoki Toshkentdan. Bizning nomerlar ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. 2013 yılda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar, 2013 Koreys klubi top-toza deyapti, zapaska balonlari bor. Metana ko'rinyapti, zavod ko'proqanda turibdi aka. Konditsionerlar ishlaydimi? Hamma yo'q ishlaydi. Qancha yurgan mashinamiz? 344 000 yurgan. Elektropaket, poli qilingan, linum ham qo'yilgan. Mana unaqa tarpeda chexollar ham qo'yilgan. Bari bor. Bu yog'iga ham chexol kiydirilgan mana. 8000 Pioneer kolonka magnitofonlar bor. Kolonkasi magnitofoni shunaqa ekan lekin. Tayyor tentopka bo'lib chiqadi, zavod qo'y bular. Tentga ruxsat olaman demaysiz. Tenti bor mana. Mana ham metan ham propan. Resorda babga bo'lgan bitta qo'shtirilgan. Raskaladushka, ya'ni tentovga xohlagan paytda yig'ishtirib, xohlagan paytda yana yomg'irlarda tortib mana bunaqa yursangiz bo'ladi. Tagidagi lis qalin buniki, sababi koreyski lis. Zapaska bor, metani ham bor. Metanda ham yuradi, propanda ham. Ikkovda ham yuraveradi aka. Ikkovda ham yurar ekan. Ramaz butun aka, ha? Ha, butun. Zapaskas tushmagan ekan. Akanda ichi bo'yicha. Vitek brendi ostida ishlab chiqarilgan zimaleti abakrivatiyalarimizga yetib keldi. Abakrivatiyalarimiz qulayliklari eng asosiysi, birinchidan ixchamligi, buni o'zini o'zingiz bemalol devorga o'rnata olasiz. Ikkinchidan narxi hamyonbop. Issiqlik 40 gradusgacha, salqinlik 16 gradusgacha haroratda ishlab beradi. Ichida germanskiy keramik radiator bo'lganligi uchun og'izni quritmaydi, ko'zni ochitmaydi va xonani havosini tozalab beradi. Tok sarflashi ekonomiy. 25-30 kvadrat metrgacha bo'lgan xona ofis uylarni bemalol isitib beradi. Kunlar sovuq yani sayın narxlar oshib bormoqda. Arzon narxda buyurtma berishga shoshiling. Alo. Nech pul ekan narx? 8000 deyapti. 8000 dollar narxi. Tushib beramiz 8000 dan. Kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? 74 qilishdi. 7400 qilishdi, bergayiz yo'q. Ozmas. Plus minusi bor, ha? Bor. Varianti bormi? Ha, bera olaman. Qancha puli bo'lgan variant qilib berasiz? Yarimiga chiqdim. 4000 dollar pullaring bo'lsa, qolganini mana variantga qilib beradigan telefon nomeringiz? 90 526 2854 raqamiga qo'ng'iroq qilishaverasiz. Andijonda o'ziniki? Dokumentida muammo yo'q, xudo xolasa. Motor, mos, korobka, zad emoslari tiniq, ha? Bo'ldi aka, aloqangiz qilsa kelishib olasiz aka. 2010 yil, yana bitta Koreys klubi, zavodskoy tentmi bu? Raskaladushka, propandami? Ha, propan olib tashlab metan qo'yib qo'ygansiz. Qancha yurgan? 300 000 yurgan. Chexol, torpedo chexol. Bu yog'i ham chexol, bari bor. Magnitofon, pollik,
Limon qilingan. Yurgani kondisioner ishlaydimi aka? Ishlaydi lekin, ha? Elektropaket unga chapga, bemalol. Video registratorlari ishlaydi, orqani ham ishlaydi. Oldi orqa video registratori bor. Shunga bo'lganmi? Shunga bo'lgan. Balon holatlari yaxshi. Metani bor, bitta resol qo'shtirilgan mana shu resol. Mana. Raskala dushka mana. Keyin video registratorgacha bor ekan mana. Kondisionerda nimasi turibdi ekan, mana shu yerda qilingan joy bor ekan. Nech ming narxi? 7.5 dollar. Kami bor. Kraskasi bormi? Eshikda shunday. Eshikda ozgina bor, qolgan joyi yaxshi. Qancha qilishdi aka? 6.5 gacha ko'rdi. 66. 66 gacha ko'rdi, birga yozib. Qo'shib sotamiz. Telefon siga assalomu alaykum obunachilar. Hozir China Motors avtosaloniga yetib keldim. Sizlarga yangilik yetkazib davom etaman. Orqamda ko'rib turganingiz chakmani, Howa, Fab, Jack, xullas shunga o'xshagan avtomobillarga qo'shimcha qilib Space texnikalar kirib kelyapti. Ya'ni shoshilamiz. Eng asosiysi skidkalar qilib beriladi. Undan tashqari Afsona TV kanalidan chiqib borsangiz, ya'ni Afsona TV'dan ko'rdim deb aytsalaring, albatta bunga bonus sifatida, ya'ni narxini kamaytirib beradi. Videoda oxirigacha ko'ramiz. Shunaqa mashinalar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiraman. Ash nomerlarga bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Qishloq xo'jaligi nima kerak bo'lsa, hamma spis texnikalar bundan buyog'iga kirib keladi. Nomeringiz? 90. 90lik 527. 9670. 9670. Raqam chiqishiradi. Motor mos, korobka zadi moslari. Yaxshi, ha? Bir 3.5 ming puli bor, kutib bera olasizmi? Barterigach. Barterga ham yo'qmi? Faqat naqd pulga. Bo'ldi aka. 2013-yilda ishlab chiqarilgan zobonachilar, labo ishqvozlariga mana tiniqlaridan koreyski labo ham metanga ham propanga yurida qoni. Resol qo'shtirib qo'ygan, resol qo'shtiraman demaysiz, tunka qilaman demaysiz, tayyor. Bemalol yukka moslangan. To'g'rimi aka? Metanga ham yuradi, propanga ham, ha? Yurgani qancha o'zi buni? 170 ming yurgan radnoy o'zini chexolimi bu? Kondisioner bormi aka? Ha, ustiga kiydiribsiz, ha? Bo'ldi. Bitta poli tashab qo'yilgan elektropaket, ya'ni oynani tushirsangiz bo'ladi. Shunga bo'lganmi? Metani bor. Afsona TV aka. Uni zapasga balon bor. Kraska qanaqa bunda aka? Konteyner petnolari bor. Ha. Konteynerda petnolari bor ekan, xolos. Qolgan joyi yaxshi. Nech pul narxi? 9000 dan oshib ketdi. 9000 dollardan tushib beramiz. Qancha qilishdi aka? Narx qilishyapti. Mo'jallar yo'q. Nech pul puli bor sizning? Pul pulga sotilmaydi, pul yo'q. Yarimga yo'q. Naqqami? Tolqa naqq qo'yamiz. Siz telefon nomeringiz? 95. 95lik. 002. 002. 10.07 10.07 motor qilaman demaydi, zadimizda ovoz yo'q. Bo'ldi aka, bozorchi bo'lsin. 2011-yilda ishlab chiqarilgan. 95 ming yurgan. Tushib qolmasin, ha? Metan propan. Ovmadingizmi qaytarishmi? Xo'p, koreyskilar bor bu ham. Balon orqasi shirokim ekan buni, ha? Ham propan, ham metan bu ham. Qalis. Chexol kiydirilgan mana. Pollik nomlari bor.
Magnetofonlar bor. Mana tayyor, ishga tayyor holatda bu ham Koreys klubi juda ko'pchilik so'raydi, lekin bozor yo'li uchun uncha syomka qila olmayapti. Mana Andijon bozoriga kelib sizlarga ko'rsatayman. Qancha yurgan aka bu? 95 ming yurgan, tunkalari qoplangan. Mana bitta risol dabapga bo'lgan. Metan propan. Bo'yaga qilasiz. Uzumisiz? Zapaskasi bor. Tent ruxsati bor, tent xolasiz. Bemalol tent qilsangiz bo'ladi. Mana. Shetida bor xolos, petnosi. Taglari butun ekan. Nech pul ekan narx? 8 mingdan tushib beraman. 8 mingdan tushib berasiz. Kami bor. Faqat naqd pulga. Hech qanaqa variant barter bank yo'q. Yo'q. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90lik 210 93 33. Barter bormi? Barter bor. Barter bor ekan, variant yo'q aziz obunachilar. Qo'ng'iroq qilinglar. Tentga ruxsatlari bor. Tenti ham yo'q-a buni. Tenti ham yo'q ekan. Xo'p. Buni yil nechaki? Nechinchi yil? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Koreyski labi bu ham toza deyapsiz-a? Kraskasi toza. Ichlarini ham ko'rsatib beraman. Yo, o'zim ko'raman hozir aka. Zapaskalari bor. Balonlar yaxshi, i propan, metan. Resor bitta dababka bo'lgan aka, ha? Qo'shimcha qilingan. Yuk bosganingizda yigilmasligi uchun. Tunka zavatsiz qo'y. Ya'ni koreyski tunkalarda. Mana. Ishqbozlar bo'lsa, mana faqat koreyski labdan bo'lyapti bari. Like qilsa bir donda like bosib qo'yamiz. Yurgani qancha buni? 443 ming yurgan. Konditsioner ishlaydimi? Konditsionerlar ishlaydi. Ishlaydi. Chexola yangilab qo'yibsiz. Pollik linon qilingan. Motorlari zo'r. Motori zo'r. Lekin kaltagi yo'q. Toza. Elektropaket mana. Oldi orqa toza ekan. Ya'ni kaltagi yo'q. Ha? Yili. O, yili necha? 2009. 9. Ha, ha, ha. Nech pul ekan narxi? Buni 7,5 ming dollar. Kami bor. Kamini qilib beramiz. Qancha qilishdi aka bozor? 68 qilishdi. 68, ya'ni 6800 dollar qilishdi, bergingiz yo'q. Qo'shadi-da unga. Yancha tushamizmi? Yo'q, qo'shsa beramiz. Qo'shsa beramiz. Yichib-chi yumalasa bo'ldimi? Telefon nomeringiz? 94lik. 155. 33 20. Barterga bormi? Yo'q. Cheriz bank. Variant ham yo'q. Cheriz bank bo'laveradi-da. Bo'ldi, qo'ng'iroq qilish, kelish o'rasi. Motor, mos, korobka, zadimoslar tinadi deysiz. Tent yo'q-a lekin. Yo'q. Tent qilib oladi. Faqat ruxsati bor. Bo'ldi aka. Mo 99mi mana? 99 koreyski labi mana aziz obunachilar. Zavodskoy propan. Necha balon bu? Balonakki. Eski vipskadan koreyski labi, eski vipskasidan mana. Tunga qoplangan. Metallari bor. Propan yuradi mana. Tayyor propan, zavodskoy propanlisi. So'raganlar uchun mana zavodskoy propanlisidan. Tunga qoplangan. Zapaskasi yo'q. Nech pul aka?
6000 çubiramız. 6000 dolar çubiramız. Kare eskila bu. Kare eskila bu. Kame bor. Qancha qilishdi? Zavas ko'pira bor. Zavas ko'pira bor ekan. Nech pul ko'rishyapti? Ko'rishyapti. Narx bo'lgan yo'q. Yo'q. Nech pul puli bor chiqsin narx sanayman degan. To'la puli bor. Qancha? 5? Yo'q. 6000 ozgina chubiramız. Ana yerda Furqat Uz TV YouTube kanali bor. YouTube kanaliga o'tsanglar, batafsil ma'lumotni olsanglar bo'ladi. Sizga 8-chisi, sizga 9-chisi. Biz Andijondan 10 ta Captiva bilan sizlarga 1.5 ming so'm qaytdagi so'mmi rublmi? Rublga. Ha, rubl. Rublga. Musofirlar uchun. Musofirlar uchun Captiva sovg'a qilmoqchi. 1.5 ming rubl karta raqami ekranda. Sberbankda nomiga ulangan. Hammasi bitta nomerga ulangan. Bitta telefon nomerda. Bitta nomer. Ha. Qachon xudo xolasa bularni topshirishni boshlaysiz? Qanday bo'ladi topshirish jarayoni? O'yinlarda kapsulada. Nomerlarni kapsulaning ichiga solib, Hammasi. Pulni tashlab chekin jo'natasizlar, akamiz sizga aformat qilib, o'sha bilet raqamini berib, tez-tez qiling. 6 dan ozgina shubirasiz, 5.5 tepasidan. 5.5 oltin orasida. Bo'ldi. Telefon nomer 97. 97lik 990 68-62 raqamiga qo'ng'iroq qilasizlar. Kelishtirib bera xudo xolasa. Tentga ruxsatlari bor. Tent yo'q-a lekin. Yo'q. Tentga ruxsati bor. 2016-yilda ishlab chiqarilgan O'zbekiston labosi mana. Xohlovchilarga buni ham ko'rsatib boramiz mana. Temir tunkalar qoplangan. Yurgani 324 ming yurgan. Kraskasi toza. Chiqol bo'lgan, polligacha bo'lgan ekan bu ham. Kraskasi tozami buni? Toza. Kraska toza ekan. Metani bor. Resorda babka bo'lgan bunda ham. Qo'shimcha. Yana bitta davakka qilingan. Pulligacha bo'lgan. Nech pul aka narxi? 7400 dollardan tushib beramiz, kami bor. Bozor qancha qildi? Narx qilishdimi? So'rashyapti. Telefon nomeringiz? 33lik 012 7303. Motor mos, karobka zadi moslari. Yaxshi mag'ir. Bo'ldi. Buni tentga ruxsat yo'q-a bunda? Yo'q, yo'q. O'zbekistonda yo'q bu. Beramiz, keyin. Ha, ruxsat ham berasizlar. Xo'p. 2022 22-23 ha? 22-23 3 kun bo'pti chiqqaniga mana. Yangi O'zbekiston labosidan so'ragan akalarimiz bo'lsa mana. Yap, yangisidan. Hech narsa qilinmagan aka, ha? Zavodskoy holatida turibdi hamma yo'g'i. 77 km yuribdi ekan. 77 km. Bormi bunaqa yangisini olaman deganlar? Olaman deganlar bo'lsa aloqaga chiqinglar mana. Akamizda turibdi. Srochin sotadi akamiz mana. Tayyor. Buni narx qancha endi aka? 8800 dollar. Kami bor. Nech pul qilishdi? Qilishyapti aka bozorda. Nech pul endi? O'shanga qarab chiqishyapti aka. 83-84 qilishga berga yo'q. Tepasida. 150 bilan bitib qolami? 8.5 ga ham yo'qmi? Bermaysizmi? Balanta 8.5. Telefon nomeringiz? 93-lik 252 0085 raqamiga qo'ng'iroq qilishaver. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Hamma yo'g'i joyida, hamma yo'g'ini qo'shib berasiz. O'sha zapaska balon, kuluch, puluch, kimdir zapaska balonni olib qoladi, kimdir kuluchini olib qoladi, o'shancha aytayman. Bo'ldi, hamma yo'g'i tiniq ekan, aloqaga chiqinglar, kelishtirib beradi. O'sha 22-23 mi ekan? Azobunachilar variantga so'ragan akalarimiz bo'lsa, mana variant 2022 ga 23. Ya'ni variantga beradi mana, mana shu nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Labo so'rida qolgan akalarimiz bo'lsa, yangi labo mana. Hop, buni yili necha? 2022. Hech narsa qilinmagan-a bunga? Yo'q, gaz. Gazi bor ekan. Tunka qoplangan. Rasxat yo'qmi bunda umuman? Balonlari ham almashgan ekan, ha? Balon ham almashgan mana. Benzin baki bor. Chiqol yangilangan pollik Bluetooth magnetofon 5937 km yurgan ekan mashinamiz. Zapaskamiz turibdimi joyida aka? Metani bor. Ha, bor. Zapaska bor, kalpaklari ham uni turibdi.
Moşinamız tınak kalıptı. Mena. Balon hem yumuşak balon. Niç bul narxik? 96. 9600 dolar. Kime var? Niç bul kılıçdaki? Kılıçkaya yok. Narbuga yok. Kaç atrafda bir vuramız? Bunca atrafda çıksın deseydi şu an yakara çıkış oraya. Çi çübiremiz. 96 az gene çübiremiz. 9 içi de biter mi? Yok 9 tepesi de. 9 tepesi de. Telefon numar? 97. 97'lik. 997. 00.41 rakamiga qo'ng'iroq qilaverasiz mana. Yangi. Buni yili necha? Bu 16-ga 10 yil. 16-ga 17. Bu yurgan. Toza. Bu ham toza. Tunkasi bor, buni ham qoplangan. Metani bor. Balon. Damas balon. 249 ming yurgan. Chexol. Poli bo'lgan ekan mana, yangi poli qilib qo'yilgan. Toza mashina. Suvimiz o'tayapmizmi aka? Ha. Keltasidan mı bu aka? Keltasidan. Keltasidan. Oxiringi keltadan ekan-da. Oxiringi chiqqan keltalardan mana. Zapaska topib beramizmi aka? Beramiz. Topib beramiz zapaskasini. Benzin baki bor. Ham metanga, ham benzinga yuraveradi. Ishqboz akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroqlilar narxini kelishtirib beradi. Mana kaltasidan so'raganlar ham bor. Nech pul aka bu? 7200 kam bor. 7200 dollar kami bor. Bozor qancha qilgan buni? 6,5066 qilishdi. 66 gacha ko'rgan. Berganingiz yo'q. Bermadi. Qo'shilsa sotamiz bunga ham, ha? Bunga ham telefon nomer? 97. 97lik. 997. 0041 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Albatta qiziq bo'lsa ham bor. Xohlasa yürümegen nol okuyaları var ha? Onlardan hem bir oramız. Kelisse talep al orada hala geldin ha? Ne oldu bana? 1, 2, 3. 3'te variantka sonra gelirler gen. O işte numara bilen korsattım. Uşunlardan hem var. Yen yürümegenleri, boli 87. Çeç veren, 86 boliş. Boliş 86. Ana. Açık oydu, neydi ben koyuradı ekemiz. Gel yok. Kona ki? 2019 yılda işler çıkarılgen. O'zbekiston labosi bu, ha? O'zbekiston labosi. Bunaqalar qilib qo'shdi, kareskaga o'xshatib. 19. Mana holati. Moka qilinmagan holatda turibdi, hamma tushunadi buni. 88 ming yurgan ekan. Plus minusi. Tunka qoplangan. Qaramas bütün benzin baki turibdi. Bitta resor topib kelib qolasiz. Metan qo'yilgan, resor qo'shtirilmagan ekan. Mana. Minaman degan akalarimiz bor, saloqiga tushsalar, narxini kelishtirib beradi xudo xolasa buni. Neç pul ekan narx? 8000 kami bor. 8000 dollar kami bor. Rasxot yo'q umuman, ha? Yo'q, rasxot. Metan rasxotlarni qilib qo'yasiz, metan qilib qo'yasiz, tunka bitta pollik. Pollik rasxot. Bitta pollik rasxot ekan, ha? Ya'ni bitta linom qilib qo'ysa bo'ldi ekan. Endi uni xohlovchilar o'zi pollik tashab qo'yibsiz ham. Qanchani ko'rdi bozorda aka bugungi bozor? 74. 74 ni ko'rdi. 19 74 ni ko'rdi, bergan yo'q. Qancha mo'jalaga? Qancha atrof chiqsin? 77. 7.5 tepasida ekan-da, ha? Telefon nomeringiz? 90. 90'lik. 529. 529. 43-43 rakamiga qo'ng'iroq qilish bo'ladi. Kelishilgan holatda sotamiz. Motor, mos, korobka, zadimoslar yaxshimi? Yaxshi. Bo'ldi aka. Aloqaga chiqishadi, kelishib olasiz. Bozor aziz obunachilar.